tenglamalarni o'rganishda davom etamiz chiziqli tenglama demak birinchi bo'lib o'rganadigan tenglamalarimiz bu chiziqli tenglamalar chiziqli tenglama deb umumiy ko'rinishda demak ax barobar teng b ko'rinishidagi tenglamalar chiziqli tenglamalar deyiladi chiziqli tenglama deyilishiga sabab agarda tenglikning bu tarafini qanaqadir funksiya sifatida qaraydigan bo'lsak ya'ni y barobar a funksiya sifatida qaraydigan bo'lsak buning grafigi demak umuman olganda quyidagicha ko'rinishga bo'ladi ya'ni uning funksiya grafigi to'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi va ya'ni chiziqdan iborat bo'ladi o'sha sababdan bu tenglama chiziqli tenglama deyiladi xo'sh chiziqli tenglamaning dey... eng nima sodda ko'rinishi ax teng barobar ko'rinishd ya'ni umuman olganda shu ko'rinishda belgilashimiz mumkin ya'ni misol uchun uch xs barobar teng to'qqiz chiziqli tenglama berilgan bo'lsa mana shu tenglamani ishlashda qanday ishlaymiz demak oldingi darsda aytganimizdek deyarli barcha tenglamalarni ishlash usuli bu noma'lumlarni bir tarafga va ma'lumlarni bir tarafga o'tkazish demak bu shu holatda turibdi ya'ni uch x bu tarafda va to'qqiz o o'ng tarafda turibdi ana endi tenglamalar tenglamalardemak ustida nima amallar qilish mumkinligini ya'ni tenglikning tenglikning chap va o'ng tomonini ixtiyoriy songa ko'paytirishimiz yoki ixtiyoriy songa bo'lishimiz mumkin yoki bo'lmasa ixtiyoriy sonni qo'shishimiz yoki ixtiyoriy sonni ayirishimiz mumkin demak bu bu qoida faqatgina tenglamalarga uh, oid tenglamalarga demak o'rinli emas ya'ni umuman olganda barcha amallarda o'rinli ya'ni ixtiyoriy tenglikning chap uh, va o'ng tomonini misol uchun kvadratga oshirib yuborishimiz uh, mumkin albatta shartlarga qaraymiz ikkala son ham demak manfiy bo'lmasligi kerak deyishimiz mumkin yoki bo'lmasa ikkala sonndi hosila olib yuborishimiz mumkin ikkala tomonda integral olishimiz mumkin demak misol uchun tenglik shartiga qarab demak amalga oshiradigan ishlarimiz turli xil bo'ladi demak tenglamalarda esa eng qo'rqaylik ya'ni ishlatilishi ishlatiladigan narsalar bular biror bir songa bo'lib yuborish yoki biror bir sonni qo'shish yoki ayirish mana bu tenglamaning ikkala tomonini uchga bo'lib yuboraman ikkala tomon uchga bo'lib yuboraman ya'ni nima uch ni ham ga bo'laman va ni ham ga bo'laman uch bilan uch qisqarib ketib x barobar uch tenglama hosil bo'ladi ya'ni biz ikkala tomonini ga bo'lib yuborishni quyidagicha yozib qo'yishimiz mumkin to'g'rt sovo ga bo'lyapmiz deb yozishimiz mumkin bu bir tomonlama o'ylash ya'ni shu tomon shunday deb o'ylab tenglamani ishlashimiz ham mumkin yoki bo'lmasa mana bu yerda uch ko'paytirilgan x bor deb ya'ni uch ko'paytirilgan x bor teng to'qqiz deb va x barobar mana bu ko'paytirish demak ikkinchi tomonga tenglikning demak narigi tomoniga bo'lish ishorasi bilan o'tadi ya'ni to'qqizni uchga bo'ladigan bo'lsak uch demak umuman olganda ikkalasi bir narsa demak il lekin ikki xil tushunishimiz mumkin ya'ni biror bir biz bu holatda uchga bo'lib yuboramiz deyishimiz mumkin bu tomonda uch bo'lish bo'lib byapdeyishimiz mumkin demak bizga odatda mana shu qulay bo'ladi ya'ni tenglikning boshqa tomonga o'tayotganda demak amal o'zgaradi ya'ni bo'lish bo'lib rdi hozirgi holatda bo'lish bo'lib edi misol uchun qo'shish bo'lganda ayrish ko'paytirish bo'lganda bo'lish yoki teskarisi bo'lish bo'lganda ko'paytirish bo'lib tenglikning bu tomonidan nargi tomonga o'tayotganda qarama qarshiga o'zgarib o'tadi xo'sh a barobar b teng ko'rinishdagi tenglamalar chiziqli tenglamalar deyilar kan demak biroz misol ishlaydigan bo'lsak misol uchun bizga berilgan bo'lsin xo'sh 3 ko'paytirilgan yani, an uch ko'paytirilgan ks minus x-2 k minus ikki mana tenglama berilgan mana shu tenglamani ishlang desak qanday ishlaymiz ma bizni ax barobar b ko'rinishiga olibtirib kelib olish ya'ni oxirgi 3 x barobar qanaqadir to'qqiz ko'rinishiga keltirib olish buning uchun biz demak la ochib chiqamiz birinchi navbatda ya'ni tenglikd noma'lumlarni bu, bu tarafga chap tarafga ma'lumlarni ya'ni sonlarni o'ng tarafga o'tkazishga harakat qilamiz uch ochirib chiqadigan bo'lsak 3 x ayrilgan olti barobar xk ayrilgan ikki ana endi mana bu x k buyoqqa demak ik ishorasini oldida pilus bor deb o'ylaymiz demak hech qanaqa ishora bo'lmasa sonlarda demak u musbat ya'ni oldida plyus ishora bor deb o'ylaymiz yani bu tomonga o'tayotganda o'sha 3 x ayrilgan x bu o'tadi va minus ikki turibdi va minus olti bu tarafga demak pilyus olti bo o'tar ekan yani, tenglikning narigi tomoniga boshqa tomonga o'tayotganda amal demak teskarisiga qarama qarshi teskarisiga o'zgaradi deyishimiz mumkin uch ikdan iksni ayiradigan bo'lsak bu ikki iks va mins ikkiga oltini qo'shadigan bo'lsak to'rt ekan ikni topamiz to'rt bo'lingan ikki ya'ni bu yerda ikki ko'paytirish bo'lgani chun bo'lishib o'tyapti x barobar mana ikki mana biz tenglamani yechdik tenglamaning ildizi ikkiga teng ekan bu shunchaki chiziqli tenglamalar ekan xo'sh chiziqli tenglamalar umuman olganda hammasi chiziqli tenglamalar bu tenglama turlarining eng soddasi deyishimiz mumkin hammasida demak ishlash usuli bir xil tenglikdan bir tarafga noma'lumlar chap tarafga ma'lumlar o'ng tarafga o'tkaziladi lekin bir turdagi tenglamalar bor mana misol uchun kelib qolgan bo'lsa xo'sh qaraymiz mana bunaqa tenglamalar bo'lsa qanday ishlaymiz bu tenglamani ishlashda shunaqa ko'rinishda tenglamaga kelib qolishi mumkin umuman olganda bu ham chiziqli tenglama lekin bu tenglamani ishlashda nimaga proporsiya tushunchasi yordam beradi bu proporsiya nima ekanligini bilishdan oldin nisbat tushunchasini bilib olamiz ya'ni nisbat nima nisbat nisbat degan degani misol uchun a sonning a ning b soniga nisbati nimaga teng b songa nisbati nisbatiga nisbati nima degani va nisbat degani bo'lish degani ya'ni a taqsim b degan ma'noni anglatadi b ga nisbati a taqsim b deyiladi yoki bo'lmasa s ning d ga nisbati s taqsim d deyiladi proporsiya deb o'sha ikkita nisbatning tengligi proporsiya deyiladi ikkita nisbatni tengligi proporsiya ekan mana shua proporsiya deb ataymiz xo'sh biz bilamiz mana bu kasr chizig'i bo'lish degan ma'noni anglatadi a bo'lingan b barobar s bo'lingan d mana bu proporsiyani bu ko'rinishda ham yozishimiz mumkin xo'sh proporsiyani o'rganishdan maqsadi nima u qulaylik proporsiyaning asosiy proporsiyaning xossasi bor proporsiya <laughs> xossasi bu demak o'rta <laughs> hadlarni ko'paytmasi chetki hadlarni ko'paytmasiga teng demak o'rta hadlari <laughs> bu yerda b va c chetki hadlari esa a va d ya'ni proporsion xossasi bu b ko'paytirilgan C barobar a ko'paytirilgan d demak bu proporsion xossasidan kelib chiqadi Chetki hadlar ko'paymasi chetki hadlar ko'paytmasi chetki hadlar ko'paytmasi o'rta hadlar ko'paytmasiga teng yoki bo'lmasa buni boshqa misollar ishlatganimizda x shaklida ko'paytiramiz deb aytiladi ko'pchilik ya'ni a ni d ga ko'paytiramiz b ni C ga ko'paytiramiz xuddi shu narsa bu ya'ni proporsiyaning xossasi deyiladi proporsiyaning xossasi deyiladi De. mana bu Manabu, shi, demak ikkalasi bu proporsiya bo'lar ekan mana shu tenglamani ishlayotganimizda demak nimadan foydalanamiz proporsiya xossasidan foydalanishimiz mumkin ya'ni 7 ni bunga ko'paytirmasdak yetti ko'paytirilgan 3 demak ana shu ko'paytirish belgisi odatda yozilmaydi ya'ni yetti ko'paytirilgan deb nuqtacha qo'yish shart emas ya'ni yetti demak birdan qavsni yozib ketayotganimizda bu yetti ko'paytirish ma'nosini bildiradi to'qqizma bir taqsim uch qo'shilgan x ana endi qavslarni ochib chiqamiz yettini uch taqsim to'rtga ko'paytiradigan bo'lsak suratga ko'paytiramiz birdan yigirma bir taqsim to'rt qo'shilgan yetti x barobar to'qqizni bir taqsim uchga ko'paytiradigan bo'lsak uch qo'shilgan to'qqiz x mana endi xo'sh tenglikda noma'lumda bu tomonga o'tkazsak qulayroq demak umuman olganda farqi yo'q demak biz hozir yetti kdan demak to'qqiz x ayrilgan yetti x hosil bo'ladi bu tarafda bu tarafda esa yigirma bir taqsim to'rt ayrilgan uch hosil bo'ladi agar bu tarafga o'tkazganimizda minus ikki k hosil bo'ladi lekin farqi yo'q xo'sh to'qqiz iksdan yetti kni ayiradigan bo'lsak ikki x va bu yerda bera olamiz mahrajo'n ikki yigirma birdan o'n ikkini ayiradigan bo'lsak to'qqiz to'qqiz taqsim to'rt ekan xo'sh mana bundan x ko'p x bu yerda ko'paytirish belgisi bor nima ko'paytirish belgisi yozmaymiz to'qiz demak ikki bo'lish bo'lish bo'lib o'tdi to'qqiz taqsim so, to'rtni ikkiga bo'ladigan bo'lsak to'qqiz taqsim sakkiz yani mana demak to'qqiz taqsim so, sakkiz ga teng ekan ya'ni bu x teng barobar to'qqiz taqsim sakkiz ekan mana biz tenglama berilgan tenglamani ildizini topdik ya'ni tenglamani yechdik xo'sh bu demak chiziqli tenglamalar edi chiziqli tenglamalarni demak usmonovning demak biru besh bo'limini ishlashingiz mumkin misollarini demak biz ularni misollarini ham ishlashni boshlaymiz va abituriyent biru to'qqizdan ham e, ishlab boshlaymiz demak umuman olganda tenglamalarning eng os sodda soddasi sodda turi chiziqli tenglamalar deyishimiz mumkin chiziqli tenglamalarda demak hammasii tenglamalarga ur, demak o'rinli bo'lgan usulda ya'ni tenglikni noma'lumnir chap tarafga va ma'lum o'ng tarafga o'tkazishdan foydalanamiz va quyidagi tenglamalarga bo'lsa proporsiyadan foydalanamiz proporsiya bu demak ikki nisbat tengligi ekan va proporsiya xossasi bu o'rta hadlar ko'paytmasa chetki hadlar ko'paytmasiga teng ekan demak biz keyingi darsda kvadrat tenglamalarni o'rganishdan boshlaymiz